Bugün siz muammo deb bilayotgan narsalarni hech biri sizniki emas. Bir narsani yaxshilab anglang, hayotingizga o'zingizga shior qilib oling. Meni nima bezovta qilayotgan bo'lsa, bu aslida meniki emas. Meni bu dunyoda hech narsam o'zimniki emas. Hatto tanam ham menga tegishli emas. Bir kun kelib meni ruhim hatto o'z tanamni ham tark etadi. Muammolar esa shundayligicha qoladi. Biling, nima bezovta qilayotgan bo'lsa, o'zingizga ayting. Bu narsalar menga tegishli emas. Turmush o'rtog'im, farzandlarim yoki yaqinlarim aslida menga tegishli emas bu. Qanday muammo bormi? Ularning tegishlilik holatimi bu sizniki emas. Tanangiz ham hatto o'zingizniki emasdir.